Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Xudo xolasa mana yana to'rtta yangilik qo'shdik ishimizga. Gul pastavkalar. Bularga ham 12 ta sig'adi, xudo xolasa. Buni razmerini, o'ttadagi razmerini o'zgartirdik. 30 ga 20 qildik. Bali kattaroq gullar ham tushishiga, qisilib qolmasligiga. Bu yonda bakovoylari doskasining razmeri 20 ga 20 bo'ldi. Bo'ylari 1.30 ga, uzunasi 77, shirinasi 25 razmerda. Chiroyli qilib noshkalarini ham qatirdik to'rttadan. Xudo xolasa chiroyli chiqdi ishlarimiz. Bularni uyni ichiga, bog'chalarga, oshxonalarga qo'ysa bo'laveradi. Juda chiroyli ko'rinadi, xudo xolasa. Sifatlariga baho berasizlar, chiroyli qilib qildik. Kromkalarini ham o'sha qo'lda bas apparatda bostirib keldik, chiroyli qilib. Kimga shunaqa gul pastavkalar bo'lsa, nomerlar qoldiramiz pastda. Xudo xolasa bog'lansalaring, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Kanalimizni kuzatib boringlar. Kanalga obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar, like, komment kutib qolamiz.